Yunusobod 12-kvartaldan ikki xonali uyimiz chiqyapti. Ikki xona, ikkinchi этаж, to'rt этаж uyimiz, новостройка uyimiz, g'ishtli новостройка uyimiz bu. Shundoq metro Turkistonga yaqin uyimiz. Hop, bu yog'imiz подъездная крыша miz bo'ladi. Крыша katta, keng, mana ko'rsanglar bo'ladi. Bu yog'imizda tualet, vannasi совмещенный bo'ladi. Yaxshi holatda turibdi, kafellari ham. To'g'rimizda oshxona qismimiz bo'lyapti. Mana oshxonasi ham katta, keng, встроенный mebellar qolarkan. Oynalari bor, reshotkalari bor. Hop. Bu yog'imiz zal qismimiz bo'lyapti. Mana zallarni ko'rsanglar bo'ladi. Uyimizdan uy maydoni 46 kvadrat. Bu yog'imizda спальня xonamiz bo'lyapti. Ko'rsanglar bo'ladi. Hop, bu uyimizni narxini 65 ming so'rashyapti. Yana ozgina o't berilgan joyi bo'ladi. Bemalol pastdagi nomeriga telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Shunaqa ikki xonali uy qidirayotgan tanishingizni tashlab qo'yinglar. Kimga yana shunaqa uylar kerak bo'lsa, ko'proq variantlarimizni Telegram kanalimizga tashlaymiz. Ko'plarini Instagramga qo'yishga ulgurmaymiz. Telegram kanalimizga ссылка orqali o'tsak bo'ladi. Ссылка profilimizda bor.